Assalomu alaykum, bek.runing ashaddiy подписчик lari. Mana bugun sizlar bilan bek.ru admini Nurbek bo'lib qolyapti, do'stlar. Bugungi videorolikimiz nimadan iborat bo'lishini ko'rib turibsizlar. Hozir to'y sezon boshlanyapti. Kimda kim mana shunday arka, ayiq, yanada kerak bo'lsa ayiq ham topamiz. Shu mana bitta arkamiz bor. Jiyagida mayda gullari bor. Mayda gullari sakkizta guldan iborat. Kimda kim mana shunday arkalar kerak bo'lsa, bemalol pastga nomer qoldirib o'tamiz. Uylaringizni chiroyli tarzda o'tkazaman deydigan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol nomer qoldiramiz. Telefon qilishlaringiz mumkin. Tojikiston bo'ylab farqi yo'q, qayerga bo'lishidan qat'iy nazar доставка ni gaplashamiz, borib to'ylaringizni chiroyli tarzda o'tkazib beramiz, do'stlar. Xo'p, yana ozgina nimamiz bor, reklama. Kimda kim kirdi chiqdi kerak bo'lsa, hozir aka ukalarimiz ko'pi Moskvadan kelyapti. Yana qop ishlaydigan aka ukalarimiz bo'lsa, pastga nomer qoldirib o'tamiz. Po'lat akamiz bemalol bog'lanib, граница ga kirdi chiqdi qilib kelishlaringiz mumkin, do'stlar. Yanada ishonchli, men nomimdan bo'lsalaringiz ketkasi bor, do'stlar. Nima deb qolamiz? Yanaki kolonka, ayiq payiq, karnay surnay, karnay surnaylar olmayman, quruq kolonka заказ qilaman deydigan aka ukalarimiz bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirishlaringiz mumkin. Kutamiz, sizlarni e'tiborlaringizga qarab biz shunga qarab ish tutamiz. Kolonka desangiz kolonka, ayiq desangiz ayiq. Telefon qilasiz, bog'lanasiz, hammasini batafsil telefonda yana ham tushuntirib o'tamiz, do'stlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. So'nggi video roliklargacha ko'rishguncha xayr deb qolamiz, do'stlar. Yanada bu videolarda полный поделиться qilib ko'rpalarga и TikTok, Instagram hammasida kutib qolinglar, do'stlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.